Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, bu yerda jumboq bor ekan. Rattibil kalimat al-atiyata litukawwina minha jumlatan. Xo'p, mana bu yerda gap berilgan va gapning so'zlari har xil berilgan. Masalan, men maktabga bordim degan gapni bordim maktabga men shunaq qilib bitta gapni so'zlari almashgan. Biri oldiga o'tib qolgan, biri orqaga o'tib qolgan, biri o'rtaga tushib qolgan. Biz mana shu so'zlarni yig'ib gap tuz berishimiz kerak. Talibun talaba, al-waladu bola, haza bu. Nima deyilmoqchi? Bu bola talabadir deb xabar berilmoqchi. Demak, hazal waladu talibun. Bu bola talabadir. Demak, birinchi buni yozamiz bu yerga, bu bir raqami. Ikkinchi buni, uchinchi buni yozamiz. Talibatun talaba qiz, hazihi bu albintu qiz. Ha, demak, bu qiz talabadir demoqchi ekan. Hazihil bintu talibatun. Bu qiz talabadir. Birinchi buni, ikkinchi buni yozamiz, uchinchi buni yozib qo'yamiz. Bu ikki raqami. Tilka ana u degani jamilatun, chiroyli, al-baqaratu sigir. Ana u chiroylidir sigir. O'zbekchaga ham to'g'ri kelmayapti. Ana u sigir chiroylidir. To'g'rimi? Tilkal baqaratu jamilatun. Demak, bir bu, ikki bu, uch bu. Jamilatun oxirida ekan. To'g'rimi? Zalika ana u harrun, issiq ashayu. Nima bo'ladi? Choy. Bu nima demoqchi? Ana u issiq dir choy. Yo. Demak, zalika shayu harun, ana u choy issiqdir bo'ladi. Bu 4 raqami, 3 raqami. Al ajibatu javoblar. Mana javoblarni beribdilar. Qani to'g'ri topamizmi, yo'qmi? Agar xato topgan bo'lsam, aytasizlar, to'g'rilab olasizlar o'zlaringiz. Xo'p. Hazal waladu talibun. Bu bola talabadir. To'g'ri topamiz. Hazihil bintu talibatun. Bu qiz talaba qizdir. Qiz bola bo'lgani uchun oxirga toymar buta qo'shdik. Bu o'g'il bola bo'lgani uchun qo'shmadik. Tilkal baqaratu jamilatun. Ana u sigir chiroylidir. Zalika shayu. Zani cho'zamiz. Zalika shayu. Harun. Hani cho'zamiz. Harun. Ana u choy issiqdir. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat ekan.